Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizani kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda reklama. Joy egalarining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bu joyga qiziqadiganlar to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatilgan telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Joylashgan manzilini taxminan aytib o'taman. Demak, 16-ko'rmanlikdan Kevurish 34 sotuq yer uchastkasiga ega bo'lgan joy. Fasadi 40 metrni tashkil qiladi. Ko'rsatayotgan joyimizdan Pionerskiy, Volgogradskiy chiqib ketiladi. Mana bu joyda to'g'ri Qozirobod masjidiga chiqadigan lokatsiyada joylashgan. Yana ham aniqroq lokatsiyasi kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Joy egalari sizlarga lokatsiyasini tashab berishadi. Demak, 40 sotuq yer uchastkasiga ega bo'lgan joy. Binoning umumiy kvadraturasi 1300 kvadrat va undan tashqari yana 700 kvadratli skladskoy pomisheniyasi bor. Asosiy binoni ko'rinishi aytib o'tganimizdek 1300 kvadratni tashkil qiladi va yer uchastkasini orqa tarafida yana 700 kvadratli skladskoy pomisheniyasi bor. Bu joydan darvozaxona, demak, territoriyaga kirib kelish fasadi 40 metrni tashkil qiladi. Uchebniy sentr, klinika, kottej yoki dom qurishga yaxshi variant. Bu joyga qiziqadiganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Joylashgan manzilini yana bir marta eslatib o'taman. Demak, 16-ko'rmanlikdan ham kirib kelsa bo'ladi. Bu joyga bitta tarafdan Pionerskiy bilan Volgogradskiy chiqib ketaverish va yana bitta tarafidan Qozirobod masjidiga chiqsa bo'ladigan lokatsiyada joylashgan 34 sotuq yer uchastkasiga ega bo'lgan joy. Joy egalarining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bu joyga qiziqadiganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Yaxshi joydan kattaroq yer olaman deganlarga yaxshi variant. Narxini joy egalari bilan bemalol kelishib olsangiz bo'ladi.